Assalomu alaykum, O'zbekiston, yaxshimisizlar? Xalqimizga, muxlislarimizga bitta yaxshi yangiligim bor. Mani boyimni kutib, yana shu abbakam urushsin deb, masalan, muxlislarimiz ko'p yozadi. Yevropadan kontrakt keldi. Mana hozir подписаться qilyapman. O'zbekiston xalqimizga, muxlislarimizga va'da beraman. Yana bir bor chiroyli бой qilib, O'zbekistonimni, vatanimni bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga va'da beraman. O'zbekiston, sizlar duoda bo'lib turinglar, sizlardan bitta iltimosim bor. Videolarni tagiga любой video qo'ysam, O'zbekiston bayrog'ini yozib tashlanglar. Bo'ldi, buyog'ini o'zim amallayman. И mani jangim bilan tanigansizlar. Man chiroyli jang qilaman, достойный jang qilib, man muxlislarimga, xalqimizga yuragiga kirib borganman. Mani jangim bilan tanigansizlar. Mani бой imni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi. Sizlarga бой im aniq bo'ldi. Hozir kontraktga подпись.